assalomu alaykum qadrli youtube kanalimiz obunachilari azizlar mana bugun men sizlarga o'rgatadigan narsam почти e, e, hamma saytlardagi eng arzon sayt obunachi e, ko'paytiradigan eng arzon sayt hozir men sizlarga o'rgataman qaysi saytligini apисaniyada qoldiraman opiсаniyadan kirib e, fikrlaringni yozib like bosib keyin kirib Uh, bemalol olishingiz mumkin kanalmni ssilkasini qoldiraman kanalimda esa bu nimaning uh, albatta ssilkasi bo'ladi ho'p demak bizga buning uchun xrom brauzer kerak bo'ladi xrome brauzerdan biz saytga kirib olamiz hozir bu yerni yopib qo'yaman chunki описаня ho'p nima mə deydi mashinniklar deydimi <laughs> bu nimaga kirib ketdi bu nimani mə... keyin okay, o'rgataman ho'p mana do'stlar sotib olishingiz mumkin bu yerda xohlagano ham o'chiraman nи просмотр лайк подписчики статистика комментария прямой эфир jonli efir deyapti hop man bunga inglizchaga o'tkazaman yaxshiroq tushunaman просмотр и подписчикиa kiramiz obunachilar bizga hozir obunachilar narxi kerak mana и aytyaptiki demak yuzta obunachi to'qson rubl yuz rublga yuzta obunachiga bir rubldan ekan bitta obunachi hop bu yerda aytyapti youtube channel subyektie ha bu jonliy nimai uh, faol obunachi ekan 290 yuz to'qson rubl так youtube channel subyektie from Russia. xo'sh mana подписчики youtube from channel u ingliz obunachilar <Gülüşmeler> так menga как раз menga bo muammo bop ekan yuchta obunachi besh yuz rubl ho'p bu yerda <Gülüşmeler> ho купить yana o'sha nima qilishning nimasi vi kartadan qilishingiz mumkin buda yandeksdan bir nechta money. emoybai hop demak mana shunday qilib sotishingiz mumkin bu nimadan birinchi kabinetga kiramiz birinchi siz o'sha emeilngizni kiritib kirib olishingiz kerak demak eekiritib kirib olaman hoplarтак ya'ni robоtga bosib velosiped velosipedni tanlaymiz va mana buni bosamiz bir marta imaili noto'g'ri deyapti так email boshqa qilamiz vni tanlaymizxullas shunaqa qilib bu saytdan ro'yxatdan o'tib olasiz undan keyin keling sizlar bilan bitta zakaz berib ko'ramiz zakaz berib ko'ramiz hozir mana и mana hop mana bunga zaказ berib ko'ramiz mana shuni ustiga bitta bossak tugmachasini bitta bossak demak akcount akcaunt link link so'rayapti bu keyin telefon raqamingizni kiritasizton va shunday qilib kiritib bu butmayasini bossangizhop bu yerda ham sozlamalari bor ekan xullas mana shulara nima qilib bitta zakaz bersanglar sizlarga qo'shib beradi hop buni videoni davomini ko'raychi olti minutlik pulik videomiz bo'pti do'stlar kelinglar videoga layklarni bosib tashlaymiz nima desanglar foydali video qayd video. bo'lmagan videolar ko'p pросmotr million million prоmotrlar yuboradi kelinglar mana shular ham prosmotr yiq'sin layk yig'sin obunachi yig'sin do'stlar inshaalloh Salom bo'ladi nega desanglar youtubedan pul topish ham ba'zi bir endi to'g'rimi? nogironlar bo'lsa ham youtubedan pul topa oladi misol uchun aytaylik oddiy bitta kino kanali ochsangiz ham kinolarni сkachat qilib olib turib kinoi kanalga tashlasangiz ham sizga pul beradi youtube просто siz birovni videosini chiqarmasangiz bo'ldi telegramdan yuklab olib chiqarsagiz bo'laveradi просто youtubed chiqaribboga saqlab yana ustidan qilib yana chiqarsangiz bo'lmaydida do'stlar o'shaning uchun halol bo'lib telegramdan yuklab olib avani kesib montaj qilib ish qilib mehnat qilib pul topish kerak halol pul topishak ho'p youtubedan keyingi video roliklarimiz inshaalloh youtube mingta просsmotrga qancha pul to'laydi ya'ni yuz mingta просмотрga qancha pul to'laydimi mingta просмотрga qancha pul to'laydimi barchasini sizlarga shu videorolik qilib chiqr chiqarmoqchiman do'stlar kelinglar mana shu monetizatsiyani ellik kun ichida yoqamiz ho'p sizlar bilan kelishib oldim sizlardan monetizatsiyani yoqish uchun bizga nima kerak mingta obunachi to'rt ming soat yetadi bizga do'stlar shuning uchun videolarimizni o'tkazib yubormasdan yaxshilab tushunib ko'rsangiz, albatta sizlar ham от дуsh nima desam ham nday yoqqa ko'tarasizlar hop keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling